Bozorda ketyapsam, ikkita ayolni orqasidagi, orqamda ikkita ayolni suhbatiga qulog'im tushdida. Haligi ayol aytyapti qiziga. Mana bozorda ishi bitibdi-da, hamma yoqda oldikmi, oladiganni oldikmi? Ha. Endi deyapti haligi ayol. Bir joyga kirib ovqatlanaylik dedi. Dedi. Qizi aytdiki, onajon men uyga ketmasam bo'lmaydi dedi. Kuyovingizga faqat bozorga ruxsat olib chiqqanman dedi. Mashaalloh. Keyin haligi ayol aytyapti. Ering qaydan biladi deyapti. Qaydan bilib o'tiribdi ering deydi. Bozor dedim deysan dedi. Xafa bo'lmang onajon. Shu joyda men sizni gapingizga kirmayman dedi haligi qiz. Mashaalloh. Men qaramadim o'girilib. Eshitdim. Quloqlarim rohatlandi. Mana shunaqa ayollar bor ekan, Umar ibn Abdul Azizlar tug'iladi hali yana. Erini rozi qilish yo'lida, eri ko'rmasa ham uni rozi qilish yo'lida mana shunday itoatda turgan, qalbi toza, qalbi salim bo'lgan, ishi bilan, tili bilan dili bir bo'lgan taqvodor ayollarimiz bor ekan, hali ko'p yaxshiliklardan umid bor.